Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalam ala rasulillah. Ayoq qo'li sinib gips qilingan odam ahli bilan birga bo'lsa, ya'ni g'usul vojib bo'lsa, g'usul qiladimi yoki tayammum qilsa bo'ladimi debdilar. Agar badanlarini qolgan qismini yuvishga qodir bo'lsalar, tayammum joiz bo'lmaydi. Tayammum mutlaqo suv yo'qligi yoki suvni ishlatishlikdan mutlaqo ojizlik sababdan bo'ladi. Lekin agar mana shunaqangi bir qismidagina yuvishga ojiz bo'lsalar, gipslangan joyi, qolgan qismlarini yuvishga imkon bo'lsa, mana bu paytda qolgan qismlarini yuvadi va mana bu yuvilmagan qismiga esa mas tortib qo'yadi. Buni g'usul qilishlik shunaqa bo'ladi, tayammum qilish nojoiz. Chunki Alloh taolo aytdi: "Fattaqulloha masata'tum", Allohga qudratlaring yetkincha taqvo qilinglar degan. Mana bu insonni hozir o'sha singan a'zosida qudrati yo'q, xolos. Boshqa a'zolarida qudrati bor. Rasululloh hadisda shuni ham aytganlar: "Idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum", agar sizlarga bir ishni buyursam, qodir bo'lganlaringcha qilinglar deganlar. Endi muammo nimada ko'rinadi? Masalan, agar bir odamning oyog'i singan bo'lsa, endi bu g'usul qilsa iloji yo'qki, bu gips ichiga suv kirib ketib qoladi. Mana bu zarar berishligi mumkin. Mana bunday holatda aytishimiz mumkinki, mana endi bu odam tayammum qilsa bo'ladi deyishimiz mumkin. Shunda ham ehtimol imkon qilishlik mumkindir. Ya'ni ustidan suvni quyishligi shart emas, qo'lini namlab shu singan a'zosini atroflarini yuvib, qolgan qismini yuvib, agar shunaqa qilib g'usul qilishga imkon bo'lsa, shunaqa qilib g'usul qiladi. Vallohu a'lam.